assalomu alaykum mualliflar tursunpo'lat shomurodov hamza shukurov kamoliddin saidmurodovlar hamkorligida nashrga tayyorlangan ilm nuri dillarni yoritar risolasi ikki ming yigirma ikkinchi yil adast poligraf nashriyoti tomonidan chop etilgan ushbu risolada samarqand davlat tibbiyot universiteti ikkinchi klinikasi bosh vrachi davolash ishlari bo'yicha prorektor vazifalarida ishlagan o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sog'liqni saqlash xodimi fidokorona xizmatlari uchun ordeni sohibi dotsent nurmamad abdullayevning hayoti va davolash ilmiy pedagogik faoliyati misolida mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilgan islohotlar bayon etilgan men sizdan shifo topdim mustaqillik yillarida sog'liqni saqlash tizimidagi islohotlar o'zi ustoz bo'lar ustoz ko'rganlar mustahkam oila farzandlar kelajagining poydevori nomli to'rt bobdan iborat bo'lgan ushbu kitob tibbiyot oliygohlari talabalari tibbiyot sohasi vakillari va və keng kitobxonlar ommasi uchun mo'ljallangan samarqand davlat tibbiyot universiteti rektori professor jasur rizayevning so'z boshi bilan boshlangan risolaning birinchi bobida ko'hna xivadan azim samarqandga o'qishga kelgan nurmamat abdullayevning talabalik xotiralari ustozlaridan olgan saboqlar birinchi bor o'qituvchi bilan palataga bemor yoniga borgandagi hayajon va qo'rquvlari o'z tilidan bayon qilingan shuningdek qahramonimizning xirurg bo'lmasdan terapevt bo'lganligining tarixini ham ushbu kitob mutolaasi orqali bilib olasiz ravon va sodda tilda bayon qilingan kitob sahifalarini varaqlar ekansiz nurmamad abdullayevning talabalik davri bilan bog'liq hayotiga ma'lum darajada bog'liq bo'lgan zamondoshlarning esdalik va xotiralari bilan tanishasiz bu xotiralar sizda nurmamad abdullayevga nisbatan yanada hurmat hissini kuchaytiradi uzoq yillar davomida nurmamat abdullayev bilan qadrdon bo'lgan tibbiyot fanlari doktori professor azamat shamsiyev o'z xotiralarida u kishi mahoratli rahbar bo'lish bilan birga katta tajriba va chuqur bilimga ega bo'lgan taniqli olim va professional terapevt sifatida og'ir bemorlarni davolab minglab xasta insonlarni hayotga qaytarishda o'zining munosib hissasini qo'shgan mehribon va jonkuyar hakim edi deya ta'kidlaydi chexov vrachning o'zi ham yuzi ham kiyimi ham xulqi ham qalbi ham chiroyli bo'lishi kerak degan shiorni olg'a surgan nurmamat abdullayev xuddi shu xususiyatlarni o'zida mujassam etgan haqiqiy el sevgan shifokor deb o'z dil so'zlarini hamkasbi yaxshinor allayorov bildirib o'tgan qolaversa ko'plab hamkasblari shogirdlari qadrdonlarining nurmamad abdullayevning hayoti va faoliyati insoniy fazilatlari haqidagi samimiy fikrlari bu kitobning qadr qimmatini yanada oshirib o'quvchiga ko'plab ma'lumotlarni bera olgan